It's hard to mana bog'ga ham kelib oldik eh do'stimni oldiga borishim kerak bog'da dam olib o'tirgandan ko'ra tezroq do'stimni oldiga borganim yaxshi edi lekin bog'ni chiroyidan ketgim kelmayapti ha mayli yursak Ey, yo, hammaga salom do'stlar bugun sizlar bilan birgalikdaman monstrg do'stlar bugun sizlar bilan birgalikda maza qilib Minecraftda shaharda hayot kechiramiz do'stlar bugun nima qilamiz bugun menga bitta do'stim taklif berdi ya'ni e, do'stim dedi, bir o'zim olmayapman dedi shuning uchun men bitta joyga ketyapman dedi shunga shaharga qarab tur dedi shuning uchun shaharga qaraymiz mana o oh, ana жительlar uh, yashaydigan uy ana yerda bozor bu yerda o'zimni uh, fermachilik uh, ferma uylari uh, yaratib oldim o'zim uchun chunki hozir hozir bu yerdan ovqatlarni uh, olamiz hayvonlarga so'ng buni hayvonlarga berib semirtirib uh, go'shtlarni sotishga harakat qilamiz ho'p ha, bugun uh, bo'lmasam fermaga kiramiz mana fermada nimalar bor ekan do'stlar e, sizlarga uni do'stim yana bitta narsa aytdi agar sizlar like va pодписка knopka bosmasanglar yana shuncha vaqt davomida Monster Gaming kanalida video chiqmaydi shuning uchun hammasi sizlarni qo'linglarda o'zinlar uchun короче bug'doylarni olish kerak hozir keyin bularni yana ekib ketamiz tarang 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 tarang. musiqa yo'qmi e? musiqa qo'yib qo'yinglar deb. musiqa qo'yib qo'yrdai u ho'p lekin akalar bu yerga zombilar hujum qilish hujum qilib qolish ehtimoli ham yiroq emas shuning uchun har qanday vaziyatda ham tayyor turish uchun o'rtog'im menga golemlarni tashlab ketdi shuning uchun golemlarga golemlar bilan birgalikda bu shaharni himoya qilamiz qilamizop bu yoqdan ketamiz bog'ni ichidan mana bu bambuklar orasidan qurilgan adashmasam shu yerda panda ham bor edi mana bog'da kirib kelish kirib keladigan joyi aslida mana bu yerda u yoq chiqib ketish chiqishdan kirsang bo'ladida u yoqdan narigi fermaga boramiz e biz hozir o'sha fermaga borishimiz kerak qo'y brat qoching shu desanglar akalar qishloqqa bitta katta savdogar keluvdi u aytdiki agar sen agar sen bu ketishda işte savdo qilsang dedi hech qachon shaharlaring gullamaydi dedi bu ketishda zombilar hujum qilib shaharingni zombi egallaydi dedi shuning uchun iloji boricha shaharni kuchaytirishimiz kerak birinchi bo'lib hayvonlarga ovqat berishdan boshlaymiz hamma hayvonlarga ovqat beramiz bratishka kel yaxshi ke qo'y ke kel hammasi yugurib keladiyu o'ylay e, sal kamroq beraman sigirlarga ham yetish kerak mayli bugun eridim sizlarga ke ke. ke sen ham ey yemaysanmi bo'ldi endi otlarga ham ovqat berib chiqaylik bizda akalar otlar ham bor otlar nimaga kerak desanglar otlarda biz hali zombilarga qarshi kurashishimiz ham mumkin shuning uchun har doim otlar kerak bo'ladi bo'ldiye hammasini o'zing yemaysanku kebrat kebrachika kayf qil bugun aha mana bo'ldi bo'lmasam ovqatlarni berdik endi esa sal ozgina ishlarni qilib kelamiz bozorda nima gaplar ekan nima yangiliklar shularni ko'zdan kechirib kelamiz albatta yo'l orqali boramiz akalar agar yo'lsiz borsak boshqa joylardan borsak bizga zombilar hujum qilib qolishi mumkin har qanday vaziyatda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak chunki shaharning ahvoli juda og'ir ahvolda жиlar ham kamayib boryapti chunki oziq ovqat yo'q savdoyu ketmayapti biz savdoni yo'lga qo'yishimiz kerak odamlarni ko'paytirib savdolarni ham yashnatib tashlash kerak bu ketishda işte hech qachon e, yangilikka erisha olmaymiz ho'p bo'lmasam ko'prikni oldidan boramiz sekin ko'prikdan tushamiz ana dingiz, dengizda ham dengizda baliq tutish kerakmi shu yerda yo'q baliq uyni to'ldirib qo'yganmankanlar bir kun sotishimiz sat, kerak o'sha baliqlarni ham lekin mana 71 birinchi qishloq akalar, 71 birinchi qishloqda biz hayot kechiramiz bu anavi detektiv uyi kimdir o'g'irlik qilsa shu yerga olib keladi Golem brat bilan shug'ullanadi bu yerda mana bu qamoqqa tiqib qo'yishadi buni bratni keyin bu boy uyi o'zi aslida boy emas shunchaki ismi boyda shunchaki boy bu uy sotuvda adashmasam ha. uy sotiladi narxi 50 izmurud voy bu vashe qimmatu bu nubni uyi ekan nubni buch bu meni qo'shnim shokir akani uyi shokir aka hozir bozorda shokir aka hamma bozorga ketgan ho'p suv kelyaptimi suv kelish ehtimoli şey, ham pasayib ketdi chunki savdo bo'lmaganiga hech kim suvga ham gazga ham pul uç, to'lamayapti gaz ham gazham gaz o'chibdi akalar vay gaz o'chib qolibdiyu nima qilamiz Mushigim. iye mushigim qani vay nazarlar kushigim faqat menda hozir baliqlar qoldi bularni ham sotishim kerak ovqat zaxiralari hozircha yetib turibdi lekin tez orada barcha narsa tugaydi уже gaz tugadi endi har ikki kunda bir kun gaz ishlata olamiz faqat qolgan kunlari buyni nimaga yopib qo'yishibdi hayronman mayli ana golim brat qalaysiz lekin chegaralarimiz hozircha mana shu ahvolda reshetkalar bilan o'ralgan golemlar ozgincha kam golemlar ishlashdan bosh tortyapti chunki oylik kam hali ham o'zimdan ham qo'shib turibman bularga ho'p bo'lmasam bozorni bir aylanib ko'raylikchi nima gaplar ekan fermer aka короче boru man ham baliqlarni sotgani kelamanda yaqinda shuning uchun bir bochka agar sotishim mumkin o'zingizga o'zizga qaraysizda ho'p siz voy teri teri terilar ham juda kerak teri zaxiralari kam qolibdi o'zi shunaqa ho'p voy siz go'sht sotasizmi albatta men go'shtlarimni sotgani kelaman ho'p mayli ho'p dedizu ho'p bu yer endi xasttovarlar bu pshеnitsa phenitsa sotolmayman chunki qo'ylarimga berishim kerak ho'p siz albatta qurollarni olgani kelamiz askarlarimiz hali ohd olmozlar olish kerak A, bu buni do'konchi boya uy sotiladi degan joy bordi-yu, eslasanglar o'sha uyda egasini do'konida mana shu o'sha uyni egasini do'koni u ko'chib ketdi do'kon ham hech kimga qolmadi ki, bu yerdachi bu yerda bu yerda sut qatiqlar sotilar ekan chelak suv shunga o'xshash narsalar e bu qü yerda egar gugurt короche bular xastavarlar bular maskalar o'xtin ender drakonni maskasi bратishka qalay shu mana bozorni ham aylandik hop ha, golim bilan gaplashishim kerak men birinchi hop golim bрaт nima deyr ekan golim qalaysan shunchaki bitta gapim bor edi senga men shuni aytmoqchimanki bu shaharni gullatishga menda uncha imkon yo'q shuning uchun hozir mana bug'doylarimni o'rib qo'ylarimga berib keldim bug'doy sotib ko'rishga harakat qilaman ho'p sen ham yordam berishing kerak ho'p do'stlar hop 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 moyli monstr gaplashamiz hop hopo op mayli hozir akalar mana golem aytdiki menga shaharda kuchaytirolmasang mayli men senga yordam beraman dedi hozir sen faqat hozir aytdiki uyingga bordagin Ey, fermanga bor dedidagin shokir akani uyidan adashmasam qilichni olasan dedidagin fermangdagi qo'yni so'yib bozorga sot dedi keyin mayli ozgina bug'doylarimdan ham bug'doylarimdan ham sotib ularga pul beraman shunda gaz qaytadi dedi Xo'p, gaz qaytish qaytmasligini bozordan o'zing ko'rib olasan dedi bozorda ham ko'rdinglar oshxona bordi, oshxonadan borib ko'rib kelamiz gaz yondimi yonmadimi ho bo'lmasa shokir akani uyiga sekin suramiz Xo'p, akalar mana shokir akani uyiga ham kelib oldik shokir aka uyda, a yo q shokir akani boya voy Shokir aka bilan ko'rishib chiqqanmanda qani uzr shokir aka endi golem aytdi akalar golem mendan keyin shaharda turadigan shaharni milliy gvardiyani qo'rqiqchisi bo'ladi eng kattasi u hozir bozorni qo'riqlayapti shaharni qo'riqlagani odam yo'q chunki pul yo'q endi biz shaharga pul berishimiz kerak hozir o'zimni fermamdan ularni berishim kerak keyin xudo xohlasa o'rtoqlarim bilan o'rtog'im kelsa birga yuritamiz bu shaharni hali bu shahar eng zo'r shaharga aylanadi ko'rasizlar ho'p hozir birinchi fermaga boramiz fermaga hop otlarni so'ymayman akalar otlar kerak bo'ladi bizga otlar juda kerak bo'ladi xo'p yur tezroq tezroq biz shaharni kuchaytirishimiz kerak akalar hozircha yetmish birinchi qishloqda yashaymiz oltmish to'qqizinchi qishloq ham bor oltmish to'qqizinchi qishloq u narigi tog'ni orqasida lekin u qishloqdagi odamlar u qishloqdagi odamlar juda g'alati menga umuman to'g'risi yoqmaydi ya yeah, bolacha tug'ilibdiyu ohtey Ha, hozir bularni so'ysammikan so'yishga ko'zim bormayapti akalar mayli nima ham derdik endi so'ysak so'yibmizda bitta Xo'p, akalar birinchi nimadan boshlaymiz birinchi mayli qo'ylardan boshlaymiz qo'y брат короче shahardan anoa uchun sizni birinchi so'yishim kerak ho'p mana buni so'yib oldik brатishkani yaxshi ey yopil yopil yo'q kir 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 mayli seni ham so'yib yuboramiz o'zing xohlading men xohlamagandim hop mana shu qo'y bilan bitta qo'zichoq qoldi bu yerdan faqat bitta sigirni so'yamiz aha bo'ldi sizlar o'tiringlar shu yerda hali yana bug'doy beraman endi bularga akalar yana yem bersammikan tezroq ko'payishi kerak akalar bularni mollarga qaramasak bo'lmaydi tezroq qarash kerak bu mollarga bekorga ismi molemasda mollarning ho'p akalar mana ketyapmiz tezroq fermaga ke kirib fermaga ham mana shunga haliham pul yetdi o'rtog'imga rahmat mana shu fermani qurib berdi aha aha qani o'sib qolibdimi bug'doylar tezroq o'ssa yaxshi bo'lardi yaxshiyam gapmi ancha yaxshi bo'lardi akalar ha akalar bug'doy tez o'ssa juda yam yaxshi bo'lardi hozir bug'doylarni o'rib chiqamiz keyin qo'ylarni ovqatlantirib tezroq aha uh -huh. tezroq qo'ylarni ovqatlantirib katta qilishimiz kerak ani qo'zichoqni bu yerga hozir ekib ketamiz yana bug'doylarni o'sib turishi uchun tarvuzlar oddiy xalqqa kerak bo'ladi u narsalar ularni hozircha sug'ormay turamiz narigi orqadagi bug'doylar zaxira uchun ekkanman orqada ham bug'doylar bor ular zaxirada turadi xalqimiz agar juda yam qiynalib ketsa o'shandagina u bug'doylarni ishlatamiz hozircha bular qo'ylarni boqish uchun va ba, bozorda sotib kelamiz bularni aha kettik. ho'p hozir biz fermaga qarab boramiz qo'ylarni ovqatlantirishimiz kerakxudo xohlasa akalar bu gireyim, acoy bu judayam Bu bo'lib ketadig'iroyib bu ketadi nima <makesim> qilsam ekan qo'yni junini ham sotsa yaxshi bo'lardi degin hozircha bizdagilar qo'yni junini oladigan bitta fermachi yetishmayapti endi shokir aka bo'lishi mumkin edi lekin shokir aka qassoblikni tanlaganda ko'rsataman sizlarga kimligini birinchi qatorda turadi aka u bilan tanishman men u meni o'rtog'im bo'ladi mana shu qo'yni ham yo'q u qora qo'y voy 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 yugurib keldini qara kel qo'zichoq sanga ham go'sht beray kel kel jonivor katta sen o'sishing kerak sekin o'sasanda endi senga sen hamma hammabeo ke jian kel maladesan opa oa otlar o'zi katta bo'lib qolgan ekanlar uhtey oh ana yana, yana bitta qo'zichoq tug'ildi bo'ldi shuni o'zi yetadi sizlarga qolganini otlarga beraman otlar endi uzr, sizlarga ozgina kam tegdi bilaman tovuqlarni nimaga so'ymadingiz desanglar voy men bu qo'ydi. o' qo'y seni ham so'yish kerak mayli endi meni qo'ymasdi lekin so'ydi akalar Jundan kiyim to'qiyman kiyim akalar tikuvchilik fermasi ham ochib ko'rishga harakat qilaman Golem bilan birga maslahatlashaman uni tanishlari bor tovarni o'zi gaplashadi men gaplashmayman tovarni gaplashib bersa o'zim chiki chiki shippoq shippoqlatib tashlaymanu akalar yorib tashlayman ho'p endi buni bozorga chiqib sotish kerak vay tovuqlarga ovqat bermabman vay akala, maly, maly, e, Şakır akage. Şakır akage. Kine, akalar ovqat berish kerak edi mayli mayli ketdik hozir xalqni kuchaytirish kerak hozir birinchi bo'lib go'shtlarni sotamiz shokir akaga shokir akaga sotamiz keyin akalar bularga hozir e, biz ularga житеlarga ovqat sotsak I, narsalar sotsak ular qimmatroqqa chetga sotadida keyin chetdagilar faqat bizni mahsulotimiz oladi qani gaz keldimikan ke? o'qdi oh, gaz bor gaz kelbdi lekin nimaga biz uyda gaz yo'q tushunarsiz yo' shokir akaga shokr aka'zi qayerda de. edi ebi voy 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 shokir aka sizmideigiz vay, siz vay uzr tanimabman aka sizni shokir endi bilmabmanda aka ancha bo'ldi o'zi ko'rishmaganimizga bilasiz o'zi yaqinda ko'chib keldim bu yerga o'rtog'im aytuvdi o bilamon hop aka go'shtlar qanchadan bo'layotgan ekan bir kilo go'shtni narxi hozircha 200 yuz murddan bo'lyapti nega buncha kam chunki hozir xalqimiz kuchsizligini o'zing ham yaxshi bilib turibsan monstor shuning uchun hozir go'shtlar shuncha arzon bo'lyapti meni ham to'g'ri tushunasan degan umiddaman ha mayli bo'lmasam hozir menda yetti kilo go'sht bor o'n to'rtta izmurod olishim a bunga ho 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 men senga pulni uyda beraman monstor ho'p xa, hozir go'shtlarni shu yerga tashab ketaveraymi yo'q go'shtlarni meni sandig'imga olib qo'y uyimdagi xo'p bo'ladi mayli xo'p xo'p bo'ladi mayli shokir aka solib qo'yaman sandiqqa bo'tti mayli shokir aka gaplashamiz ho'p sizchi senda tering bormi unda soat bomasan bu yerdan ket vaqtimni olma voy bu maincha qo'polsiz xo'p ho'p ketdim manae baliqlar osen menga bir bochka baliq tashab ketmoqchi eding ha ha albatta bozorga kech tushdi endi uyga borish vaqti ham keldi ha to'g'ri aytasiz zombilar hujum qilmasdan oldin tezroq uyga borish kerak mana mm, ertalab ham tushibdi h suv bor yaxshiyam lekin nimagadir hali ham gaz kelmadi nimaga gaz kelmayapti tushunarsiz gulimdan so'rasam bekorga asabi buziladi undan ko'ra so'ramay qo'ya qolaman ho'p mana shokir akadan ham izmuрудni oldim endi bugungi qiladigan rejalarimiz bugun xudo xohlasa nubga bugun anavilarni e, sotamiz bugun bug'doylarni sotib kelishimiz kerak shaharnega ha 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 har doim kechqurun eshiklar yopiladi zombi -e kirmasligi uchun chunki akalar -e golim bo'lganda bu eshiklar hech qachon yopilmasdi e, lekin hozir golim yo'q chidashga majburmiz e, ming bar uzr Aha. tinch hammasidan ham ko'ra bog' chiroylida h atirgullar juda qimmatga tushdi ah, lekin mayli hozir e, u yoqdan bug'doylarni sabzilarni olib sotib kelamiz e, u yerdan oltmish to'rtta izmurod ishlashimiz kerak 64 ta. keyin uyda akalar sotib olishga harakat qilamiz uyni sotib olamiz xudo xolasa. uyni egasi qayerda ekan ho'p ozgina sabz olamiz sabzilarni ham olish kerak Xo'p. 10 kilo sabzi 3000 uch mingdan o'ttizta izmurуд Aha, bug'doylarimiz voy zaxira bug'doy ololmayman ming afsus mayli aha oa 3 kilodan edi hozir 19 to'qqiz kilo sabzi sotsam to'qiz ki uch yigirma 47 qirq yetti kilo qirq yettita izmulut albatta yetadi mana sabzilarni sotish kerak endi tezroq endi bozorga borib bu sabzilarni albatta sotib kelaman ketdik tarang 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 buyoqdan yo'ldan bora qolaylik tg ashulachiman mana binoramiz akalar bu если что ix minorasi x minorasi shahrimiz shahrimizning bitta ko'rki hisoblanadi x minora nimaga x minora qo'yilganligini bilmayman lekin shuning uchun mendan so'ramanglar yetmish birinchi qishloq bu yo'llarni besh qo'limday bilaman bu yerga lekin nimagadir sayyohlar kamdan kam keladi balki hozir ham sayyohlar kelgandir golim kirgizmayotgandir chunki hozir koronavirus ham tarqalgan o'zinlar bilasizlar shahrimizdan boshqa hech kimni shaharga kiritishni xohlamayapti golim shuning uchun sayyohlar balki kelib etgandir orqasiga Xo'p, adashmasam nu mana shu eda e nub, nub qalaysan братишка zo'rmisan yaxshimi, o'zingchi o'zingda nima gaplar ha yaxshimi o'zim o'zingda nimalar bilan bandsan shu ko'rib ko'rib turganingdak kur -kur, hozir faqat sotuvchilik bilan mashg'urman Xo'p, sabzilar nechi puldan bo'lyapti sobzilar kilosi 3000 dan. aha xo'p, 19 ta izmuridim bor o'n e, to'qqiz kilo sabzim bor shunga o'lchab bersang hozir buni o'zingga berib ketaymi sabzilarni pulni shu yerda berasanmi yo'q pulni uyimdan olasan sabzilarni ham o'sha yoqqa qo'yib ket hop hop mayli bajaraman e, bo'pti mayli ishingga omon ho'p mayli yaxshi dam ol ish bitti ho'p hozircha ikkita sotuvchi bilan gaplashdik endi bozordan chiqib ketish kerak ovqatlanib ləmk ketgamikan a yo'q qo'y ovqatlangandan nima nar taa taran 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 ko'prik qurish uncha qiyin bo'lmadi chunki ko'prik qurish uchun aholi ishladi faqat aholiga lekin ozgincha pul berildi aholi esa bundan norozi bo'lib ba'zilari esa ko'chib ketishdi shuning uchun mana bu yerdagi qishloqdagi uylar kamaydi hozircha жitellarimiz kam bularni ko'paytirishimiz kerak albatta sizlar layk like, va podpiska knopka tugmasini bossanglar albatta savdo ham kuchayadi va voy biz qishloqqa ketishimiz kerak edi esdan chiqibdi nimaga qishloqqa bormadikha hayronman o'ziman qishloqqa borish kerak nubni kirib hozir nubni kiramiz sandig'ida sandig'i bo'lishi kerak uni sandig'ida pul bo'ladi hop uch kilosi o'n to'qqiz kilo sabzi uch kilosi qancha bo'ladi uchta изmuroddan kilosi to'qqiz kiu yigirma yetti qirq yettita iзмуруд olishimiz kerak nubni qaysi edi mana nubni uyi hop nup nub uyi mana nubni to'ppa to'g'ri kelibmiz Xo'p, sabzilarni qo'yandim puli yo'q ediyu hozirgina mayli pulini pulimizni olib ketamiz 48 ta izmurod olishimiz kerak edi Xo'p, 22, 38. voy ko'p sanab yuboribman pulni mayli akaga yo olib keta qolay o'zim mehnat qilib yetishtirganman har holda bularni Xo'p, mayli Xo'p, akalar mana bugun savdoni dodasini qilib tashladik endi keyingi videoda hamma joyni kattalashtirib tikuvchilik ferma yaratishga harakat qilamiz tikuvchilik fermasi bizga judayam kerak chunki mana bu mana bu junlarni qayerga sotishni bilmaymiz agar junlarni sotsak ham bizga kiyimlar keladi ham aholi turmush tarzi ham farovon bo'ladi keyingi videoda albatta gazni ham yoqamiz gaz ham keladi men albatta goli bilan gaplashaman bugun esa sizlar uchun videoni kim shu yergacha ko'rgan bo'lsa oldindan juda ham katta rahmat like, pastga tushib lak va pis larni bosib qo'ying sizlar bilan birgalikda yigirma besh daqiqa ichida monster gaming bo'ldi hammaga rahmat sog' bo'ling